Ha, abi Toshkentlarga keluvdik. Ya Nizompachadan ketaverikmi? Mana jiyanni ham ayting, kelganimizni aytib. Ha, jiyaning bilan keluvdik, jiyaning bilan. Meni ham ayting. Yangang bor, bir pashmanglar aylantirasan-da. Ha, sut qatiq olib keluvdik anaqa. O'zimiz ichmagandi. Ana. Quchoq-quchoq kiringlar, begonasi yo'q bu yerda, hammasi o'zimizkilar. Ey, jiyan mana keng-keng deb qo'ymang, oxiri keldik. Shahar joyda borayotgan joying bo'lsa yaxshi-da. Hissangiz bor-da, dadasi. Qaynim, siz ham odam bo'lib qoldingiz. Kechagacha yuruvdingiz burningiz qoqib. 2 yoshingizgacha o'zim yemizganman. Gapiring unday biring. Ha, bu yaxshilik qilganlaringiz ayting unda. Bu uylar qo'ymasan, sen to'yma, xo'pmi? Ya og'zing ham tinmaydi, ko'ting ham tinmaydi sen. Gapiring, gapiravering. Bu uylarga qancha hissam